Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Uma brendi ostidagi non va qurut apparatlarimiz inshaalloh mana tayyor, o'z egalariga yetkazdirishga tayyorlanmoqdamiz. Xo'p. Bu 5 talik non apparatimiz Toshkent TTZga opamizdan заказ tushgandi, o'shanga tayyorladik. Andijon bir akamizdan tushgan заказ imiz 5 talik non apparatimiz. Aytgancha, akalar, bizda mana shunday qoliplar ham mavjud. Istalgan размер, istalgan grammlaringga moslab chiqarib beraveramiz. Tojikistondan tushdi mana заказ imiz. Mehmonlarni bugun kuzatdik. Inshaalloh orqalaridan mana apparatda ham 6 talik non apparatimiz ketyapti. Mana qo'shimcha chekich qoliplar bilan birgalikda. Xo'p, Andijondan qurut apparat заказ olganmiz. Mana inshaalloh bu ham tayyor, уже sinovlardan o'tdi. Mana mini apparatlarimiz ham bor. Xo'p, Jizzax G'allaoroldan tushgan заказ imiz. 5 talik non apparat. Akalar, mana shunday mini ручной non apparatlarimiz ham bizda mavjud. Pullaringga yarasha istalgan размер, xohlagan shakldagi non apparatlarni yasab berishimiz mumkin. Aloqa uchun pastdagi raqamlarga murojaat qilishlaring mumkin. Albatta. Yana bir gap, akalar, bu apparatlarimiz yetkazib berish xizmati o'z ichida, kelishilgan narximizning ichida bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab bepul. Ko'rishlaring mumkin, akalar.